Xo'p, do'stlar, obuna bo'lib turing. Yangi moshinga propan qo'ysangiz qay darajada plyus va minus? Shuni ochiq oydin hammasini aytib o'tamiz. Birinchi o'rinda plyusga keladigan bo'lsak, albatta sizni kistingizga juda ham katta foydasi bor. Или ikkinchi plyusga keladigan bo'lsak, oktani 95 dan yuqori beradi. Ya'ni bu avtomobilga 80 benzin quysangiz, siz buni motorini o'ldirib qo'yishingiz mumkin. Xoh Cobalt bo'lsin, xoh Tracker bo'lsin, xoh boshqa иномарка bo'lsin, propan идеальный tushadi. Oktan 95 beradi. Xo'p, ikkinchi, uchinchi plyusga keladigan bo'lsak, вкладыш, кольца, головка, поршень, hamma narsaga suyuq gaz va oktan kuchli bo'lgani hisobiga foydasi bor propanni. Endi hali ham мусор 80 benzinda yurgan bo'lsangiz, bilmadim. Propanni qo'ying, mazza qiling. Aytaylik, bu avtomobilda siz 200 ming so'm pul bilan bemalol 400 dan oshiq kilometraj yurib o'tsangiz bo'ladi. Tracker, Onix, Monza, Cobalt avtomobillari. Ahamiyat berib qo'yasizlar. Endilikda agar benzinda shu kilometraj yurib o'taman deydigan bo'lsangiz, qaytarib o'taman, kamida 500 ming xarajat qilishingiz kerak. Hamiga 80 benzinda. Undan ko'ra 5,5 ming so'mdan propanni quying, mazza qiling. Установка СНГ da bo'lmagan narx-navo bo'yicha sizga taklif qilamiz propan va metan bo'yicha. Bitta obuna bo'lib qo'ying, pastda raqam qoldiramiz. Sirdaryo metan gaz 24 ga 7 imkon qadar sifatli propan va metanni оптом narxda sizga taklif qilib qolamiz.